Dadam sizga yangi robot kelin olib keldi. Qayerdan olib keldingiz, o'g'lim? Xitoydan keldim, dada. E, o'g'lim, ha bu rosakam odamga o'xshaydi-yu bu. Yo'q, bu robot xotin. Uydagi hamma ishlarni qiladi. Assalomu alaykum, dadajon. Alaykum assalom. O'g'lim, Ha? Uyda как раз ishlar ko'payib ketibdi. Men bozorga borib kelaman. Kelin, ketdik. Xo'p, bo'ladi, dadajon. Dada, nima qilyapsiz? Kutingiz yomon qoladi. Non tayyor, dadajon. Ha, bo'pti, kelin. Tez-tez qimillang. Yana bir qop unga non qilishimiz kerak. Kuyib qolsa men nima qilaman, dada? O'zi robotmi bu? Yo meni yana aldayapsizmi? Aldamayapman, robotni ham joni bor, dada. Jonim. E, Bilib qolishiga oz qolyapti, men ketaveray, jonim. Sevgimiz uchun kurashmaysizmi? O'g'lim, meni ham sizga sovg'am bor. Tararara. Assalomu alaykum, ona qizim. Aya, siz nima qilyapsiz bu yerda? Aya dema, haromi, aya dema.